Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibatu lil muttakin. Ve salatu ve selamu ala khayri halkihi Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme la sehle illa ma cealtahu sehlen ve in şi'te cealtel hazne sehlen bi kudretike ya erhamer rahimin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah subhanahu ve ta'ala'nın enbiyalarından Kur'an-ı Kerim'de kıssaları kirgen nebileri hakkıdaki sohbetimizde Allah subhanahu ve ta'ala'nın özüden yardım soragan halimizde koldan kirgenice devam ettiremiz. Bugün nebilerinin meşhurlarından biri olmuş Lut aleyhisselam hakkında sohbet kuramız. Lut aleyhisselam hakkında Kur'an-ı Kerim'nin ayetleri de o kişinin isimleri 27 Mart'ta kirgeneken. O zat hakkındaki kıssalardan parçalar Bakara suresi de, Ali İmran, Nisa suresi de, Enbiya suresi de ve başka bir kança surelerde kelgan. Lut aleyhisselam İbrahim aleyhisselamın akaları Haran degan zatının oğulları boladı. Yani Lut aleyhisselam İbrahim aleyhisselamın ciyenleri İbrahim aleyhisselam Lut aleyhisselamga amaki boladılar. İbrahim aleyhisselam nebi bolup Allah'ın vahiyini bendelerine yetkizip, dinge davet kigenleri de, o kişiye birinci bulup iman kirtirgen kişi, aynen şu Lut aleyhisselam buladılar. Keyin Sara anamız ayarlardan birinci iman kirtirgenler. Bana şu hakikatini Allah Ta'ala Kur'an-ı Kerim'de zikir koygan. Euzu billahi mineşşeytanirracim, bismillahirrahmanirrahim. Ve amene bihi Lutun, وَقَالَ اِنِّي مُهَاجِرٌ اِلَى رَبِّي Ve onge, yani İbrahim aleyhisselamge, Lut iman keltirdi ve men Rabbimge hicret kılıçı men dedi. Rabbimge hicret kılıçı men degen kim? Lut aleyhisselam mı? İbrahim aleyhisselam mı? Degen savalge ulamalar iki kıl cevap verişken, ihtimal iki oları hem etkendir. Rabbimge hicret kılaman degeni, yani Rabbimni özüge yine men acrelip çıkaman. Başka her kandik, meni bizni bağlap duruşu bağışlardan, tügüllerden geçilip, hemmesini terk kılıp, Allah'a özüge alahıda acrelip çıkıp, Allah'a iman kirtirip, Allah'ın etkenini kılaman degen mana buladı. Lut aleyhisselam Palestin ve Şam yerlerinde demek köprak yürgeller. İbrahim aleyhisselam'a o kişi iman keltirgenlerden keyin malum bir vakitte utkenden son İbrahim aleyhisselam Lut aleyhisselam'ı Yerdaniya, Urdun yerlerinde Sadum degen bir ahali yaşaydıgan joyga şehirge yubargeller. Ana şu yerge bargın sendip, o kişini yolla gelirler. O yerler serhasıl, unumlu yerler, bağrağları bar, yakşı bir güzel diyarları bar, ülke bulgen. Şundan görünüp de ki, demek İbrahim aleyhisselam ile Nuh aleyhisselamını, Lut aleyhisselamını bağlıları bar. Ana o şehirde yürgenleri de, Allah Ta'ala o kişiye hem vahiy yubarıp nebi deb elan kıldı. Yani bir vakitini özü de iki de nebi böyle yaptı. İbrahim aleyhisselam varlar. Ana yanda o kişiye Lut aleyhisselam koşulu yaptılar. Lut aleyhisselamın nebilikleri demek Urdun degen diyarda böyle yaptı. Bana bu biz organım çıkıyorken kıssalarda bir yengelik. Yani Kur'an'ın içindeki nümesede. Bir vakitini özü de iki de nebi İki cayda, iki halkını Allah'ın yoluna çakır yaptı. Bu Allah'ın iradesinden bunlar karındaş. Emekçi ciyen.
Lut aleyhisselam yubarılgan kavm dünyadaki en katta cinayetini kıladigan bir kavm idi. O ham bolsa ana şu yerine kişileri bachavozlikni o'zlariga kasb qilish olgan edi. Ya'ni erkak kishi bilan erkak kishi jinsiy aloqa qilishni demak o'zlariga ep ko'rgan bir qavm edi. Lut alayhissalom avval o'zlarining payg'ambar bo'lib kelganliklari, Allohga taqvoga va o'zlariga itoat qilishga chaqirishlari va bu ish uchun ulardan bir ajr qandaydir haq olmasliklari ajr savobni Allohning o'zi berishligini e'lon qildilar. E'lon qildilar. Inni lakum nazirum mubin dedilar. Men sizlarga ochiq oydin ogohlantiruvchiman. Fattaqulloha va ati'un. Allohga taqvo qilinglar, u zotdan qo'rqinglar, menga itoat qilinglar, men Allohning gapini sizlarga yetkazaman. La as'alu alaykum alayhi min ajrin. In ajriya illa ala robbil alamin. Men bu qilayotgan ishim uchun sizlardan haq so'ramayman. Hech narsa keragi yo'q menga. Meni ajrimni, savobimni Allohning o'zi beradi, dedilar. Hamma payg'ambarlarning gaplari shu. Qavmiga kelib, o'zlari Allohning elchisi ekanligini aytishadilar. Allohga taqvo qilish u rasulga, nabiyga itoat qilish kerakligini aytadilar. Va bu qilayotgan ishidan dunyoning hech narsasi kerak emas. Ajr savob, haq kerak emas, mansab martaba kerak emas. Faqatgina shu Allohning gapini xalq qabul qilsa, iymonga yursa, Allohga ibodat qilsa, taqvo qilsa bo'ldi, boshqa gap yo'q. Nabiylar hech qachon o'zini qavmidan o'zlari Allohning risolasini yetkazayotgan kishilardan buning uchun pul so'rashmaydi. Haq so'rashmaydi, mansab so'rashmaydi, qandaydir boshqa bir g'arazlarni ortiga qo'shishmaydi. Xalq shunga ishonsin. Ana undan keyin Lut alayhissalomning qavmlariga asosan gapirgan gapi haligi mubtalo bo'lgan jinoyatlarini tark qilish. Ey, bu yomon ish. Sizlar hech qachon insoniyat tarixida hech bir odam sizlardan oldin qilmagan jinoyatni qilyapsizlar. Ma sabaqakum minha biha ahadun min al-alamin. Olamlar borki, biror odam zoti bu ishni sizlardan oldin qilmagan. Shunaqa munkar bir jinoyatni qilyapsizlar. Shunaqa bir ahmoqona ishni qilyapsizlar. Odam zotiga or bo'ladigan. Juda ham buyuk bir gunoh ishni qilyapsizlar. Ayollarni qo'yib erkaklarga yuryapsizlar. Yana boshqa joyda aytadiki, bu ishni nodiylaringizda, ya'ni to'planadigan joylaringizda ochiq-oydin qilyapsizlar. Ya'ni bu qavmni navbakorligi shu darajaga yetgan ekan. Bunaqa ayib ish, uyat ish, inson zotiga or nomus bo'ladigan ishni yashirishdan qilmasdan ochiq-oydin to'plangan joylarida qilishar ekan. Mana shu darajada insoniyligini yo'qotgan, mana shu darajada odamgarchiligini yo'qotgan jinoyatkor bir qavm ekan. U qavm bo'lsa, yo'q, sen nima deyapsan o'zi? Sen nima gap aytyapsan o'zi? Degan ma'noda haligi o'zining jinoyati, noto'g'ri shahvatga berilganligi oqibatida hamma narsani inkor qilgan. Alloh taolo aytadiki, kazzaba qawmu lutin al-mursalin. Lutning qavmi mursallar, ya'ni rasullarni, payg'ambarlarni hammasini inkor qildi. Ular hammani inkor qilmayapti, faqat Lut alayhisalomni inkor qilyapti. Lekin bitta payg'ambarni inkor qilish hammasini inkor qilish. Bitta Lut alayhisalomni inkor qilib, "Sen kimsan o'zi? Nima deyapsan?" deb qaytarishlarini o'zi hamma rasullarni, nabiylarni inkor qilishga Alloh taolo tarafidan tenglashtirilyapti. Oxiri borib bular aytdiki, "Akhrijuhum min qaryatikum innahum unasun yatatahharun." Bu Lut bilan birga bo'lgan odamlarni haydab chiqaringlar, yo'qotinglar. Bular pokizaligini hollashib qopti, deyapti.
özlərini pak sanaydıqan adamlar əkən. Yəni ki, pakıza olsa biz içimizdə turmasın bunlar. Ketsin, yoxalsın. Yəni ki, bu pakıza buluş. Onlarının cinayətini qımaslıq. Onlar qılayətkən günahka qoşulmaslıq. Ayıb bu qaptı. Şunun üçün, bunların nəmə? Durar cahidən haydab çıxarış gərək. Vahakaza nabakarlıqlarını qıldılar. Lut aleyhisselam bilen o kişinin kavmi ortasidagi bo'lgan tortishuv, aytishuv, kelishmovchilik faqat o'sha qavmni haligi bachabozligi-yu Lut aleyhisselam undan qaytaradilar, bular unga unamay yana ham ziyoda amallarni qiladilar. Mana shuni orasida boradi. Oxiri bo'lmasdan umid uzilgandan keyin Lut aleyhisselam duo qildilar. Robbin surni ala qavmin fasiqin. Bu buzgunchi qavmni ustidan manga o'zing nusrati bermasang bo'lmaydi. Alloh subhanahu va taolo bu duoni qabul qildi va bir top xushro'y, chiroyli ko'rilgan odam havas qiladigan, demak, farishtalarni ana shu qavmga halokat keltirish uchun yubordi. Alloh taolo Lut qavmiga azob farishtalarini yuboryotib ularga qo'shimcha vazifani ham berdi. Yo'l yo'lakay dedi Ibrohimga to'xtab, biz unga bir o'g'il berishimiz bashoratini, suyunchi xabarini aytib o'tib ketinglar dedi. Lut alayhissalomni qavmini azoblash uchun ketayotgan farishtalar yo'l yo'lakay Ibrohim alayhissalomning huzurlariga kirishdi. U yerda o'zlariga tegishli qanaqa gap bo'lganligini Ibrohim alayhissalomni qissalarida demak o'rgandik. Lekin bu yerda Lut alayhissalomga tegishli joyi shuki, farishtalardan Ibrohim alayhissalom so'radilar. Fama khatbukum ayyuhal mursalun. Ay yuborilgan kishilar, sizlarning o'zi ishingizlar nima? Vazifalaringiz nima? Qani deb so'raganlarida enakay aytdilar. Biz dedilar, deyishdi, o'sha demak ahli zolim bo'lgan shaharni halokatga uchratishni ketyapmiz. Asosiy topshiriq shu. Devdilar Ibrohim alayhissalom darro inna fiha lutan. U yerda lut bor-ku dedilar. Jiyanlari nabiy bo'lib turibdilar. Sizlar borib u yerni halokatga uchratamiz, falon qilamiz, piston qilamiz deyapsizlar. U yerda Allohning nabiyisi, muxlis bandasi lut bor. Devdilar farishtalar aytdi, biz u yerda kim borligini yaxshi bilamiz. Biz u yerda kim borligini yaxshi bilamiz. Biz Lutga va uni qavmiga najot beramiz, ya'ni ki mu'minlarga. Lekin boshqalarini halok qilamiz. Lutni ahli hammasi omon qoladi, illa faqat birgina ayoli omon qolmaydi. U o'sha halok bo'ladiganlar bilan qo'shilib halok bo'ladi dedi. Va turib jo'nab ketishdi. Borib xuddi Ibrohim alayhissalomning huzurlariga mehmon bo'lib kirganlaridek, Lut alayhissalomning huzurlariga ham mehmon yigitlar bo'lib kirib borishdi. Ularni ko'rishlari bilan Lut alayhissalom tashvishga tushdilar. Hayajonlanib nima qilishlarini bilmay shoshilib qoldilar. Ularni shoshilishlarini asosiy sababi bu chiroyli yigitlarni kelganini eshitsa, mana nobokor qavmim kelib, bularni demak chiroyliga xushtor bo'lib, bular bilan ham o'sha fohisha ishimizni qilamiz deb meni sharmanda qilishadi degan xayollari bor edi. Haqiqatan shunday bo'ldi. Nobakor qavm Lutnikiga shunaqa joy xushro'y chiroyli yigitlar kelganmish degan xabarini eshitishi bilan yetib kelishdi xalloslab. Bizga dedi, mehmonlaringni berasan deyishdi. U yerda Lut alayhissalom yana iltimoslar qildi, tushuntirishlar qildi, ayollar bor-ku dedi, marhamat o'shini to'g'ri yo'ldan yuringlar dedi, yo'q. Yo'q. Mahkam turishib oldi. Shunda nihoyatda noiloj qolgandan keyin mehmonlarga qaragandilar, mehmonlardan biri o'rnidan turdi-da, hozir dedilar-da, ko'chaga chiqib, ba'zi bir harakatlarni qilib, duolarni o'qidi. Haligi kelganlarni hammasini ko'zi ko'r bo'lib qoldi. Hammasini ko'zi ko'r bo'lib qochamiz deydi, topir-tupir yo'lini topa olmaydigan holga tushdi. Shundan keyin
Allah elan qıldı. Bularga va'da qilingan vaqt tong chog'idir dedi. Tong chog'i biz bularni hammasini halok qilamiz. Ammo sen Lut ahling bilan kechasini bir qismida jo'nab ket. Bu yerni tark qil, chiqib ket. Hech kim orqasiga qaramasdan to'g'ri yo'lga qarab ketsin. Orqaga qaragan halok bo'ladi dedilar. Alloh e'lon qilib qo'ydi. Tong chog'ini, sahar chog'ini bu nobakor qavmni halokatiga va'da qilingan vaqt qilinishi bu chog' muborak vaqt. Sahar chog'i barakali vaqt. Sahar chog'ida Allohning mahbub bandalari hammasi ibodatda bo'lishadi. Duoda bo'lishadi. Allohdan biror barakani so'rash umidida ibodat qilishayotgan bo'ladi. Ammo nobakorlar, jinoyatchilar, iymondan yuz o'girganlar, taqvodan, ibodatdan yuz o'girganlar kechasi bilan fisqi fasodini qilib, buzgunchiligini qilib charchab, tong chog'ida uxlab qolgan bo'ladi. Shuning uchun qaysi bir qavmni halokat bo'lganini agar e'tibor berib o'rganadigan bo'lsalaringiz, tong chog'iga to'g'ri keladi. Suv bosadimi, zilzila bo'ladimi, o't oladimi, bo'ron keladimi, ko'proq tong chog'iga to'g'ri keladi. Chunki tong chog'ida Allohning mahbub bandalari uyg'oq bo'ladilar va chora tadbirini ko'radilar. Ana ular bo'lsa, halokatga uchrashi lozim bo'lganlar g'aflatda bo'ladilar, uxlab yotadilar va bir yo'li bo'lgani bo'ladi. Ana shu holat bo'ldi. Lut alayhissalom Alloh subhanahu va taoloning amriga binoan ahllarini, mo'minlarni olib, haligi Sadum deb atalgan nobakor xalq, zolim xalq yashab turgan diyorni tashlab chiqib ketdilar. Ayollari qoldi. Va tong chog'ida farishtalar Allohning amri bilan ana shu yerni tagidan qanotlarini solib ko'tarib turib, ayg'darib tashladilar. Ostini ustun, ustini ostin qilib qo'ydilar. Ana endi o'sha yerda bo'lgan to'polonda nima bo'lsa bo'ldi, ular hammasi yer bosdi, tagida qoldi. Bitta, ikkita, uchta qochqanlari bo'lsa, orqasidan sopoldan qilingan Alloh yuborgan toshlar borib, urib hammasini halok qildi. Ana shu har bir tosh tekkan odamni yiqilgan joyga borib toshga qarasa, o'sha yiqilayotgan odamning ismi bor ekan. Ya'ni har bir jinoyatchiga atalgan o'zini toshi bor ekan, sopoldan bo'lgan. Ana o'sha Allohning amri bilan farishtalar otib, har bir demak jinoyatchiga tayinlangan tosh o'zi nomini bor tosh borib tegib hammasini qirdi. Hech narsa qolmadi. Faqat iymon ahllari nabiylari Lut alayhissalom bilangina salomat qoldilar. Ana o'sha yerlar avval aytuvdik, ser unum bog'roqlik joylarida dunyodagi eng qaqroq, eng unumsiz, eng demak dahshatli joyga aylandi. O'sha Sadom degan joy bugungi kunda Iordaniyadagi O'lik dengizining o'rtasida. Dunyoning eng chuqur joyi o'sha yer. O'lik dengiz, hech narsa yo'q, faqat tuzli suv bor xolos. Hozir o'sha suvni ostida, dengizni ostida o'sha Sadom degan shaharni qoldiqlarini topishdi. Hamma yo'q bor. Ana jinoyatchilarni belgisi sifatida. Obodonchilik xarobaga aylanishi. Mevalar, bog'u rog'lar tuzga aylanib qolishini namunasi sifatida bugungacha turibdi. Bugungacha turibdi. Mana bu Lut alayhissalomning qissasida ko'ryapmizki, iymon talash, e'tiqod talash, taqvo talash yo'q, iymonsizlik, e'tiqodsizlik, ibodatsizlik, odob axloqsizlik oqibatidan chiqqan fohishavozlikni demak muolajasi bor. Iymon bo'lmasa, e'tiqod bo'lmasa, insof tavfiq bo'lmasa, Allohga ishonib uni aytganini qilmasa, insoniyat uchun or bo'ladigan mana shunga o'xshagan turli jinoyatchilar u jamiyatda tarqaydi. Ana o'shining muolajasi bor. Boshqalarda demak haligi aytgan
butga qarshi shirkka qarshi boshqa payg'ambarlarning gaplari bo'lsa, Lut alayhissalomda ana shu demak iymonsizlik oqibatida chiqadigan ijtimoiy kasalliklar, nobakorliklar, fisqi fasod zararlarni muolaja qilish harakati bor. Ana shu tarzda demak undan keyin Lut alayhissalom o'zlari yashab mo'minlar bilan yaxshi bir demak farog'atda o'tdilar. Mana bu qissada siz bilan bizga doimiy ravishda ibrat o'rnak bor. Mana shu iymondan uzoqlashish oqibatida jinoyatga, fohishaga, noto'g'ri ishlarga yurgan qavmlarni halok bo'lishi borligini unutmasligimiz kerak bo'ladi. Undan keyingi Nabiy alayhissalom Qur'oni Karimda kelgan davrlari asosida bo'lgan Ishoq alayhissalom bo'ladilar. Ishoq alayhissalom Qur'oni Karimda 17 marta ismlari kelgan. Ishoq degan ism. U kishini to'g'risidagi oyatlar yuqorida aytgan suralarda, yana boshqa suralarda ham qator-qator kelgan. Ishoq alayhissalom Ibrohim alayhissalomni Sora onamizdan bo'lgan o'g'illari. Ismoil alayhissalomni o'gay ukalari bo'ladi. Ishoq alayhissalomni bashoratini haligi Lut alayhissalomga ketayotgan farishtalar Ibrohim alayhissalomga bergan bashoratini bergani kirishgan edi. Aytishgan edi, qissada aytdik. Va basharnahu bi gulamin halim. Sanaqa bir o'g'il ko'rasizlar dedi. Sora onamiz dod deb o'zlarini shopatilab urib, qana qilib qari kampir men bola tug'aman degan edilar. Ana o'sha bashoratdagi Ishoq degan zot shu kishi bo'ladilar. Va basharnahu bi Ishoqa nabiyyan minas solihin deydi Alloh taolo. Biz Ibrohimga Ishoq degan o'g'ilni bashoratini berdik. U nabiy bo'ladi, ahli solihlardan bo'ladi deganlar. Ana Ishoq alayhissalom otalari Ibrohim alayhissalom 100 yoshda ekanliklarida tug'ilganlar. Onalari Sora onamiz ham shu yoshga yaqin bo'lganlar. Qur'onda mashhur bu. Naniga o'zlari tug'ishdan umidsiz bo'lib, gapni eshitganda, yuzlariga shapatilab, o'zlarini o'zlari urib sharmanda bo'ldim, qana qilib tug'aman degan holatlarni boshlaridan kechirganlar. Ana shunday, demak, otadan, ana shunday onadan buyuk zotlardan tug'ilgan Ishoq alayhissalom. Ishoq alayhissalomni nomlari, payg'ambarliklari hammasi otalariga qo'shilib keladi. Faqat birgina oyatda Ishoq alayhissalomni o'zlari zikr qilingan, lekin unda ham shu otalariga demak qo'shilganliklari bor. Ismoil alayhissalomga qo'shilib, boshqa payg'ambarlarga qo'shilib Ishoq alayhissalomni nomlari zikr qilingan. Payg'ambarlik qilib nima ishlar qilganlari to'g'risida Qur'onda ma'lumot yo'q. Nimaga? Chunki odatda shu inson jamiyatida bitta katta hammani o'ziga qaratgan zot bo'lsa, boshqalar esdan chiqib qoladi. Ibrohim alayhissalom turganlaridan keyin bularni endi albatta kichkina bo'lib qolishliklari turgan gap. Anbiyolarning otasi, ulul azm payg'ambar, qancha-qancha shonga, sharafga Allohni demak ulug' bandasi bo'lib turgan, hammani og'ziga tushib, hammani e'tiborini turtgan Ibrohim alayhissalom bor joyda, demak, u kishini o'g'illari albatta, demak, kichkina bir odam bo'lib ko'rinadi, agar boshqalarga nisbatan juda ulug' Nabiy sallallohu alayhi vasallam bo'lsalar ham. Ana shu e'tibordan, demak, Ishoq alayhissalomni payg'ambarlarni zurriyotlarini ichida solihliklari, nabiyliklari, Allohni amrini yetkazganlari to'g'risida oyatlar bor. Mana 17 ta yerda ismlari kelgan deyapmiz. Shunga yarasha oyatlar ham bor. Lekin hammasi shu vasf sifatlash ma'nolarida bo'lgan. Ibrohim alayhissalom Ishoq alayhissalomga "Meni qarindoshlarimdan uylangin" degan bir nasihatni qilgan ekanlar. Shunda borib u kishi shu ota taraf demak kishilardan Rifqa degan bir qizga uylangan ekanlar. Ana uylanib bu kishi farzand ko'rishgan.
farzand ikizak o'g'il bo'lgan. Avvalgi tug'ilganiga Is degan nom qo'yilgan, keyingisiga Yaqub degan nom qo'yilgan. Arabchada Yaqub degani orqadan kelgan degani, Aqib degani tovonni aytiladi, orqa tarafdan. Demak, akasidan keyin kelgan degan ma'noni Yaqub deb qo'yilgan. Ana shu Yaqub deb qo'yilgan kichkina ekizaklarning kichkinasi demak keyin payg'ambar bo'lib, Yaqub alayhissalom bo'lganlar. Ishoq alayhissalom 180 yoshga yetganlar. Falastinda demak o'tganlar va otalari Ibrohim alayhissalom ko'milgan Xalil deb nomlangan shahardagi g'orga bu kishi ham dafn qilinganlar. Yaqub alayhissalom demak bu kishi Qur'oni Karimda 16 marta nomlari kelgan. Ko'pgina oyatlarda demak nabiyliklari, ba'zi gaplari, qilgan ishlari kelgan. U kishini onalarini ham aytdik, Rifqa degan ayol ekanliklari, muborak zot ekanliklari. Yaqub alayhissalomning laqablari Isroil. Isroil. Isroilning ma'nosi yo Abdulloh degani yoki Ruhulloh degani deyishadi tarixchilar. Ana bu kishi demak o'sha Falastin yerlarida unib o'sib payg'ambarlik qilib yurdilar. Onalari vasiyat qilib aytdilarki, sen biz o'tgandan keyin tog'ingni oldiga borgin. Tog'ing senga yordam beradi, yaxshi bo'ladi deb vasiyat qildilar. U kishi o'sha niyat bilan tog'alari tomon ketyotib, yo'lda bir kuni yotib tush ko'rdilar. Tushlari nihoyatda bashoratli bir tush edi. U ham bo'lsa Allohga bir uy qurasan degan ma'no bor edi. Ana shu yerni belgilab qo'yib ketdilar. Keyinroq Baytul Maqdisni o'sha yerda aynan Yaqub alayhissalom, Isroil laqabli payg'ambar qurdilar. Tog'alarini oldiga borib yashay boshlagandan keyin tog'alarini ikkita qizi bor ekan. Ikkita qizini demak Yaqub alayhissalomga nikohlab berdilar. U vaqtni shariatida opa ukani demak kundosh bo'lishi ruxsati bor ekan. Bizi shariatimizda mumkin emas. O'sha paytni shariatida bor ekan. Shuning uchun Yaqub alayhissalomga tog'alari ikkita qizlarini nikohlab berdilar. Kelin bo'lgan qizlarga bittadan cho'ri hadya qilgan ekanlar. Haligi kelinlar cho'rilarini erlariga hadya qilib, ularga ham uylanib, Yaqub alayhissalomning ayollari to'rtta bo'pti. Ana shu to'rtta demak ayoldan Yaqub alayhissalom 12ta o'g'il ko'rganlar. Bani Isroilni, ya'niki Yaqub alayhissalomni qabilani 12 urug'iga shu 12ta bola ota bo'lgan hammasi. Hammasi shular ota bo'lishgan, ya'ni Yaqub alayhissalomdan tarqaganlardan, demak Bani Isroil qabilasi ko'payishida mana shu 12ta o'g'il har bir urug'ga ota bo'lishini keyinchalik Alloh subhanahu va taolo nasib qilgan. Yaqub alayhissalomni davrlarida shariatlarida boshqa gaplardan yo'qlarini ko'ramiz. Misol uchun harom halol degan narsa mana shu yerda shu kishining davrida yuzaga chiqqan. Yaqub alayhissalom Allohga agar falon narsa bo'lsa, men falon narsani yemayman, piston narsani yemayman deb, ya'niki tuyani go'shtini yemayman va sutini ichmayman deb nazr qilganlar. Shunda Alloh shu nazrni qabul qilib, Bani Isroilni hammasiga tuyani yemaydigan, ichmaydigan, sutini ichmaydigan qilib qo'yganlar. Keyin Bani Isroilni qilgan ba'zi bir gunohlari oqibatida ularga ma'lum bir hayvonlarni, qo'y va molni charvisini yemaslikni buyurib, ularni ham harom qilib qo'ygan. Demak, aynan Yaqub alayhissalomning davrlarida halol harom degan shariatga tushuncha kirgan.
va nazr degan tushuncha ham kirgan. Demak, bu bir katta o'zgarish ma'nosida bo'ladi. Yaqub alayhissalom 12 ta o'g'ilni boqib, katta qilib, tarbiyalab borishlari juda ham qiyin bo'ldi. O'g'illarning orasida kelishmovchiliklar chiqdi. Katta o'g'illari rashk qilib, otamiz bizga yolg'iz qolsin, o'zimizga qolsin deb Yusuf alayhissalomni sotib yubordi. Yusuf alayhissalomni kuyutida Yaqub alayhissalom yig'lab ko'zlari ko'rmaydigan bo'lib qoldi. Lekin Allohning inoyati bilan Yusuf alayhissalom topilgandan keyin ko'zlari ko'rishga qaytdi va Falastin Shom yerlaridan o'g'illari Yusuf alayhissalom vazir bo'lib turgan Misrga hamma oila bilan ko'chib borishdi. Ana shu ko'chib borgan paytlarida Yaqub alayhissalom 130 yoshda ekanlar. Misrga borib, yana 17 yil yashab, 147 yoshlarida vafot etdilar. Vafot etayotgan paytlarida o'g'illari Yusuf alayhissalomga vasiyat qildilarki, "Men vafot etsam, otam Ibrohim Xalilulloh ko'milgan joyga meni ham ko'minglar", dedilar. Shuning uchun Misrda vafot etgan Yaqub alayhissalomni o'g'illari Falastinga oborib, Xalil shahri yaqinidagi Ibrohim alayhissalom ko'milgan g'orga oborib ko'mishdi. Ana o'sha yerda bu kishi qaror topdilar. Mana bu, demak, ham Lut alayhissalom, ham Ishoq alayhissalom, ham Yaqub alayhissalomning hayotlarida, ularning qavmlari bilan bo'lgan muomalalarida, oilaviy muomalalarida hammasida siz bilan biz barchamizga buyuk ibratlar bor, ajoyib namunalar bor. Bularni Qur'on bo'lib o'qilib turilishi, ibodat darajasiga ko'tarilishi, o'qigan odamga savob yozilishi, hammasi bu zotlar nihoyatda buyuk zotlar ekanligi, butun dunyoga tatiydigan kishilar ekanligi, Allohning Mustafoni anbiyolari ekanligi, demak, bularni qancha o'rgansak, qancha ibrat olsak, qancha namuna olsak, Alloh bizga xayr baraka berishidan dalolat beradi. Allohning salovat va salomlari barcha payg'ambarlariga bo'lsin. Jumladan Lut alayhissalomga, Ishoq alayhissalomga, Yaqub alayhissalomga bo'lsin. Alloh ularni biz ularni hurmatlarini qilib borishimizga va ularning buyuk hayotlaridan ibrat olishimizga Allohning o'zi yo'l ochib bersin, imkoniyatlar yaratib bergan bo'lsin.